Barbonimizdan yetmagandi ko'pchilikka, mana keldi, qizlar. Bu ham rosa chiroyli, mana tekis, to'qimlari ham, qo'ni ham брендовый Louis Vuitton. Our type is also a long haired model. For those who like long hair with bangs. Pulimiz ham кулон i bilan yengil gramm. Rosa bo'yni нежный, chiroyli turadigan mana. Buni кулон i taqilgan, цепочка si yangi taqilmagan, qizlar. Mana shu yangi taqilmagan цепочка ga shu кулон ni qo'yib qo'ydim. Змейка mizdan ham keyin bu ham кулон i bilan mana змейка hech qachon modadan qolmaydigan narsa bu ham. Mana shu sariq tillada малограммовка shapar цепочка miz. Mana цепочка miz ham shunaqa uzun modelidan kelgan, qizlar. Mana uzun taqishda yaxshi ko'radiganlar uchun кулон lari bilan. 85 probasida sariq tillada малограммовка shunaqa harfli кулон imiz. Hech qachon o'zini. Bo'ynimiz ham bor, qizlar. Кулон qo'yib qo'ydim, mana rosa chiroyli turibdi shu кулон bilan. Mana. Tushdimi? Midas so'ragan opalarga midasimiz kelgan mana. Juda chiroyli, go'zal holatda. Bular duxti emas, qizlar. 85 probada shunaqa zirachamiz ham bor. Mana. Midas so'ragan opalarga midasimiz kelgan mana. Juda chiroyli, go'zal holatda. Bular duxti emas, qizlar. 583 probada shu qadimgi eski bahor bo'ynimizdan bor, qizlar. Juda go'zal, bu dut emas, литой, почти 30ga yaqin grammi. И shunga yarasha uzunligi ham zo'r, qizlar. Bunaqa kalta emas. И eng qiziq tomoni arzon narxda. Mana скидка narxda, qizlar. Mana pul ushlagani ham, taqqani ham go'zal narsa, ko'rkam. Mana zo'r variant. Malina uzugimiz ham bor. Mana Bu eski 30-40 yil burungi malina emas, qizlar. Mana shu 15 yil, 20 yil ichidagi Rossiya zavod malina. Qizlarjonlar, qadimgi kitob kimga kerak bo'lsa, российский, qadimgi Ukraina. Biz ham ko'rkam uzuk mana. Mana. Bu o'rtadagisi ko'zga o'xshab ko'rinyapti, ko'z emas, qizlar, tilla. Mana. Shunaqa изумруд ko'zli baldoqchamiz ham bor. Mana bilasizlar, yarashimi rosa chiroyli, go'zal. Mana. Brilliant uzugimiz ham yangi taqilmagan, qizlar. Qo'lda rosa chiroyli turadi bu ham, нежный. Uzramiz, qizlar, eski Leningrad. Yaqinda bundan sotuvdi-yu, uni grammi ozdi. Bu birinchi chiqqan qalinlaridan mana bikir. Состояние si ham rosa chiroyli holatda mana. Orqalari qalin, rasmo pechat. Tekis, tiniq, chiroyli model. Shunaqa modeli chiroyli российский uzugimizdan ham kelgan. Qo'lda rosa chiroyli turadi. O'zi ham qalin. Yupqa ish emas. Mana bosma печать li haqiqiy Rossiya zavod uzugimizdan. 585 proba sariq tillada shunaqa yangi taqilmagan змейка цепочка miz bor. Кулон i ham rosa chiroyli, qizlar, mana xonadada. Rosa bo'yni нежный turadi. Uni grammi oz bo'lgani bilan o'zi dut emas, qizlar. Литой.